O'zbekiston Afg'onistonga insonparvarlik yordamini yubordi. Avtomobili havoni ko'p ifloslayotgan haydovchilar jarimaga tortildi. Soliqchi, MIB xodimlari va advokat pora bilan ushlandi. O'zbekiston-Qozog'iston chegarasidagi bojxona postida tirbandlik yuzaga keldi. Afrosiyob elektropoyezdi chiptalari narxi yana oshadi. Vaqtingizni tejashga yaqindan yordam beradigan sabzi to'g'rovchi va chuchvara tuguvchi oshxona jihozlarimizni birgalikda 157 000 so'm evaziga xarid qiling. Sabzi to'g'rovchi jihozimiz yordamida sabzavot va mevalarni bir urinishda to'g'rash imkoniyatiga ega bo'lasiz. To'lovni mahsulotni qo'lingizga olganda qilasiz. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmati mavjud. Avtomobili havoni ko'p ifloslayotgan haydovchilar jarimaga tortildi. Joriy yilning 10-aprel dan hozirgi kungacha 518 ta transport vositasi atmosferaga zararli moddalarni me'yordan ortiq chiqargani aniqlandi. Bu haqda Ekologiya, atrof-muhitni muhofaza qilish va iqlim o'zgarishi vazirligi ma'lum qildi. Qayd etilishicha, respublikaning barcha hududlarida toza havo oyligining birinchi bosqichi davom etmoqda. Unda 10-apreldan hozirgi kungacha 58822 ta avtomobil ekologik nazoratdan o'tkazilgan. Bu atmosfera havosini muhofaza qilish to'g'risidagi qonun 16-chi, 17-chi va 28-chi moddalari hamda ekologik nazorat to'g'risidagi qonunning 11-chi moddasi talablari ijrosini ta'minlash, shuningdek transport vositalarining holati ustidan davlat ekologik nazoratidir. Oqibatda 518 ta transport vositasi atmosferaga zararli moddalarni me'yordan ortiq chiqarishi aniqlandi. Jami 303 nafar haydovchiga ma'muriy javobgarlik kodeksining tegishli moddalari bilan 50 100 000 so'm miqdorida jarimalar qo'llanildi. Shuningdek, 222 ta avtomashinaning harakati vaqtincha to'xtatildi. O'zbekiston Afg'onistonga insonparvarlik yordamini yubordi. Afg'onistonga O'zbekistonning navbatdagi insonparvarlik yordami yuborildi. Bu haqda Surxondaryo viloyati hokimligi ma'lum qildi. 25 aprel kuni Surxondaryo viloyati hokimi Ulug'bek Qosimov boshchiligidagi delegatsiya O'zbekiston xalqi nomidan afg'on xalqiga navbatdagi insonparvarlik yordamini yetkazish maqsadida Afg'onistonning Balx viloyatiga jo'nab ketdi. Jami 8 ta yuk mashinasiga ortilgan insonparvarlik yordami tarkibidan 48 tonna un, 48 tonna bug'doy, 15 ming litr o'simlik yog'i, 10 ming dona konservalangan go'sht, 24 tonna shakar va 22 tonna makaron mahsulotlari hamda 100 ming dona tez tayyorlanadigan qadoqlangan lag'mon paketlari o'rin olgan. Shu munosabat bilan Xayratonda ikki mamlakat rasmiylari ishtirokida insonparvarlik yordamini topshirish marosimi bo'lib o'tadi. Soliqchi, MIB xodimlari va advokat pora bilan ushlandi. Sirdaryo, Namangan va Jizzax viloyatlarida o'tkazilgan tezkor tadbirlar davomida soliq inspektori, majburiy ijro byurosi xodimi va advokat bo'lib ishlagan shaxslar pora olayotgan vaqtida qo'lga olindi. Bu haqda Davlat xavfsizlik xizmati xabar berdi. Sirdaryo viloyati soliq boshqarmasining soliq to'lovchilarga xizmat ko'rsatish bo'limi bosh inspektori Guliston shahrida faoliyat yurituvchi 3 ta MCJ'ning soliq qarzlarini ushbu MCJ'larni soddalashtirilgan tartibda bankrot deb topish yo'li bilan bartaraf qilib berish evaziga 4000 AQSh dollari olgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlandi. Namangan viloyati Yangiqo'rg'on tumanida esa soliq inspeksiyasi katta inspektori bog'dorchilikka ixtisoslashgan fermer xo'jalikning 2023 va 2024 yillar uchun yer solig'idan aniqlangan 11 million 200 ming so'm miqdoridagi qarzdorligini bartaraf qilib berish evaziga 7 million so'm. Shuningdek, ushbu fermer xo'jalik rahbarining tanishiga tegishli noturar joyning mol-mulk va yer soliqlaridan bo'lgan 55 million 100 ming so'm qarzdorligini ham to'liq bartaraf qilib berish evaziga 28 million so'm talab qiladi. U talab qilingan jami 35 million so'm pul mablag'ini olgan vaqtida ushlandi. Boshqa bir holatda esa Namangan viloyati Uchqo'rg'on tumanidagi meva-sabzavot saqlash faoliyati bilan shug'ullanuvchi mas'uliyati cheklangan jamiyatga sovutish ombori qurish va unga zarur bo'ladigan agregatlar sotib olish uchun 2023 yilning yanvar oyida aksiyadorlik tijorat bankidan 170 ming AQSh dollari miqdorida kredit ajratiladi. Ammo olingan kreditni to'lash davrida 3 oylik qarzdorlik yuzaga kelib, uni undirish maqsadida bank tomonidan majburiy ijro byurosining Uchqo'rg'on tumani bo'limiga murojaat qilinadi. Shundan so'ng MCJ tomonidan kredit qarzdorligi to'lansa-da, byuroning 2 nafar davlat ijrochisi MCJ rahbarini aldab, go'yoki tuman prokuraturasi tomonidan kredit mablag'i maqsadsiz sarflanganligi
holati bo'yicha jinoyat ishi qo'zg'atilganini aytib, uni javobgarlikka tortmasligiga yordam berish evaziga 2000 AQSh dollari talab qilishadi. MIB Uchqo'rg'on tuman bo'limining davlat ijrochilari so'ralgan pul mablag'ini olgan vaqtlarda ushlandi. Jizzax shahridagi advokatlar hay'ati advokati Jinoyat kodeksining 165 va boshqa moddalari bilan ayblanib, qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanilgan o'z himoyasidagi sudlanuvchiga nisbatan sud organlaridagi mansabdor tanishlar orqali ozodlikdan mahrum qilish bilan bog'liq bo'lmagan jazo tayinlatib berish evaziga 10000 AQSh dollari olgan vaqtida ushlandi. Hozirda mazkur shaxslarning barchasiga nisbatan jinoyat ishlari qo'zg'atilib, qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanilgan. O'zbekiston-Qozog'iston chegarasidagi bojxona postida tirbandlik yuzaga keldi. Ijtimoiy tarmoqlarda O'zbekiston va Qozog'iston chegarasidagi G'ishtko'prik bojxona postida tirbandliklar kuzatilayotgani haqida xabarlar tarqaldi va keng muhokamalarga sabab bo'ldi. Mazkur holat yuzasidan Toshkent viloyati bojxona boshqarmasi munosabat bildirdi. Qayd etilishicha, ayni kunlarda Toshkent viloyati bojxona boshqarmasining Navoiy chegara bojxona postida zamonaviy bojxona posti qad rostlayotganligi sababli mazkur postning faoliyati vaqtincha to'xtatilgan. Shu sababli asosiy oqim G'ishtko'prik chegara bojxona postiga to'g'ri kelmoqda. G'ishtko'prik chegara bojxona posti orqali bir kunda 30000 dan 35000 nafargacha fuqaro va 1000dan oshiq transport vositasi harakatlanmoqda, deyiladi xabarda. Ta'kidlanishicha, fuqarolar va transport oqimining yildan-yilga ko'payib borayotganligini inobatga olgan holda mazkur postni kengaytirish maqsadida rekonstruksiya ishlari amalga oshirilmoqda. Bojxona boshqarmasi rekonstruksiya ishlari joriy yilning oktyabr oyida tugatilishi rejalashtirilganini bildirgan. Afrosiyob elektropoyezdi chiptalari narxi yana oshadi. O'zbekistonda joriy yilning 15-mayidan boshlab Afrosiyob elektropoyezdlari uchun chiptalar narxi oshiriladi. Bu haqda O'zbekiston temir yo'llari kompaniyasi matbuot xizmati xabar berdi. Ma'lumki, temir yo'l infratuzilmasini isloh qilish, elektr energiya, yoqilg'i, logistika va transport xarajatlarini qoplash, shuningdek yangi yuqori tezlikda harakatlanuvchi elektropoyezdlarni xarid qilish maqsadida 15-mayidan boshlab yuqori tezlikda harakatlanuvchi Afrosiyob elektropoyezdlarining chiptalar narxlari ekonom klass uchun 20%, biznes klass uchun 30% va VIP klass vagonlari uchun 40% oshadi, deyiladi xabarda. Shu boisdan chiptalarning yangi narxlari quyidagicha bo'ladi. Toshkent-Buxoro narxlar faqat bir tomon uchun: VIP 890 ming so'm, hozir 636 ming so'm; biznes 600 ming so'm, hozir 462 ming so'm; ekonom 403 ming so'm, hozir 336 ming so'm. Toshkent Qarshi VIP 747 ming so'm, hozir 534 ming so'm. Biznes 507 ming so'm, hozir 390 ming so'm. Ekonom 338 ming so'm, hozir 282 ming so'm. Toshkent Samarqand VIP 554 ming so'm, hozir 396 ming so'm. Biznes 358 ming so'm, hozir 276 ming so'm. Ekonom 244 ming so'm, hozir 204 ming so'm.